психологияда шунақа нәрсе борды. Яғни, hayotingni o'zgartirishni istaysanmi dedi. Ha, desiz, unda qarashlaringni o'zgartir dedi. Qarash nima degani? Bunga bir misol keltiraman. Yana bir 2 minut vaqtlaringizni olib. Tasavvur qiling, siz poyezdda boryapsiz. Bir ma'ruzaga tayyorgarlik ko'ryapsiz. Juda chiroyli kiyingan, qo'lingizda sumkangiz bor. Sumkangiz ichida har xil mazali ozuqa, ovqatlar bor. Ammo sizni poyezdda oldingizda yana bir erkak borda, o'sha tashqariga qarab ko'rib ketib, tashqariga qarab ko'rib ketib. Va u erkakda 3 ta bolasi bor. Shu 3 bola hech tinmaydi. Oldingizga keladi, qog'ozlaringizga teginadi, siz o'qishingiz kerak. Tayyorgarlik ko'rishingiz kerak. 2 soat vaqtingiz bor. Sizni minglab odamlar kutyapti. Sumkangizga kiradi, olmalaringizni tishlaydi, narsalaringizni sochadi. Erkakka nima deysiz? Bolangga qara deysiz. Erkak qaraydi-da, yana onaga qarab ketishni davom etadi. Yana bolalar to'palon qiladi. Qog'ozlaringizni yirtadi, ustlaringizga chiqadi, kiyimlaringizni rasvo qiladi. Nima deysiz? Tarbiyasiz bolalar befarq ota deysiz. Yana gapirasiz. Bolalaringga qara deysiz. Uchinchi holat o'tib ketadi. Baraka topkor, menga qara deysiz. Yig'ishtir bu bolalaringni, namuncha tarbiyasiz bolalar deysiz. Ota-onaga qarab, otaga qarab sizni fikringiz bo'ldi. Ota sizga qaraydi, akajon, men bor uzr. Xayol surib qopman. Hozir bolnitsadan kelyapman. Ayolimni berib qo'ydik, bolalarim bilmaydi, xabar yo'q dedi. Endi sizga savol. 3 ta bolaga va u erkakka nisbatan qanaqa qarashda bo'ldingiz? Hamma narsa o'zgardi. Mana sizga bir og'iz gap bilan hamma qarashingiz o'zgardi. Shunday bolalarni bag'ringizga bosasizda, seminaringizni qo'yasizda, ma'ruzangizni. Eng qizig'i nimada? Oxirda bola tushayotgan vaqt, amakijon, rahmat sizga, sizni ko'rganimizdan xursandmiz dedi. Ko'ryapsizmi? Sizni qarashingiz o'zgardi. Ularda sizga munosabati o'zgardi. Sizni qarashingiz o'zgardi, bizning munosabatimiz o'zgardi.